Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Anas radıyallahu anhudan قال أنس رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. رسول الله صلى الله عليه وسلم insanların خلق أخلاق جهتinden en güzeliydiler. Bir kazını huzuruna özlerinde bir meselesini hal kılıştığı için bir top ayollar kirip gelişi yaptı. Zinalardan kötülüp getiyatıp ayollardan bittesinden nahuş çıkıp gitti. Yelkip gitti. Haliga ayol xijolatdan qizarib ketdi. Yonida kelayotgan sherigiga ish qilib qozi domla eshitmadimikan deb xijolat bo'ldi. Odamlar bor. Odamlarni xijolat qilishlikdan huzur oladigan. Qoqilib kelsang ham masxara qiladi, so'qilib kelsang ham masxara qiladi, qo'yingki sizni xijolatga qo'yishlikdan huzurlanadi. Lekin inson axloqi yuksalgan sari mana shu sifat unda yo'q bo'lib boradi. Qozi olijonob odam edi. Qozining oldiga kelishdi. Qozi bu ayolning ismini so'radi. Masala so'rab keldi-da. Ismingiz nima dedi? Ismim falonchi dedi. Eshitmadim dedi. Ikkinchi marta qaytardi. Eshitmadim, qattiqroq gapiring dedi. Ikkinchi marta qaytardi. Xijolatdan chiqarish yo'lini ko'ryapsizmi? Ha, qozi domlaning quloqi og'ir ekan. Mendan yel chiqqanini eshitmabdi dedi-da, xijolatdan chiqdi. Ana birodarlar, go'zal xulq. Ana bu ayolni harajdan, xijolatdan chiqarish yo'li. Bizda qanaqa? Istab yuramiz, quvolab yuramiz, eshitdingmi? Eshitmaganga yetkizib qo'yamiz. Toki bundan nima qilaylik? Huzurlanaylik. Shuning uchun qoida yigitlar. Axloqing yuksalgani sari, martabang ko'tarilgani sari birovni xijolatga qo'ymaysan, odamlarni xijolat bo'lishdan qutqarasan. Iymoningda, axloqingda, taqvoingda yuksalganing sari odamlarni xijolatga qo'ymaydigan bo'lib qolasan. Aksincha xijolatli holdan chiqarishlikka haris bo'lasan. Ana Nabiy sallallohu alayhi vasallamni qaramaymizmi hayotlarini? Nabiy sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirib tuya go'shini yedilar. Bir qancha kishi o'tiribdi, shunda bir odamdan yel chiqib ketdi. Xijolatli holat. Haligi yel chiqargan odam yel yorilsa kirib ketgudek. Rasululloh nima dedilar ovqatlanib bo'lganlardan keyin? Tuya go'shini yeganlar turib tahorat qilsin. Sahobalar hammamiz yedik deyishdi. Rasululloh aytdilar, hammamiz tahorat qilamiz. Ana birodarlar, kimdan o'rganishimiz kerak? Odamlar bor, g'amni boshqalarni xijolatga qo'yish, masxara qilib olish, ustidan kulish, shundan nima qiladi? Huzur oladi. Biroq kelib aytdi, men unaq qilmadim, men u gapni gapirmadim dedimi? Qabul qilib qo'yavering. Xo'p, aytmagan bo'lsang bo'ldi birodar, aytmading. Yo'q, nima qilish kerak u? Men aytmadim desa qabul qilib qo'yaver. Chunki shu aytmadim degan gapini qabul qilib qo'ysang xijolatdan chiqadi. Mana shu yo'l birodarlar, go'zal axloqni bir yo'li. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning 20 yil xizmatini qilgan bu kishi. Aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nurli inson edilar. Terlari marjondek edi. Agar yursalar salobatli edilar. Rasulullohning kaftidan ko'ra yumshoqroq na debojni va na ipekni ushlamaganman. Rasulullohning bo'yidan ko'ra xushbo'yroq bo'lgan mushkni ham, ambarni ham hidlamaganman. Aytadiki, u zotga 20 yil xizmat qilganman. Rasululloh biron marta menga uf demaganlar. Biror narsani qilgan bo'lsam, "Ey Anas, nimaga buni qilding?" demaganlar. Biror narsani qilmagan bo'lsam, "Ey Anas, nimaga bunday qilmading?" demaganlar. Ana axloq. Kunlarda birida Anas ibn Malik roziyallohu anhu yosh bola ekan, Rasululloh bir xizmatga buyuradilar. Yosh bola ko'chada ketayotib, yosh bolalar bilan o'ynab esidan chiqib qoladi Rasulullohni buyurgan ishi. Endi Alloh biladi qancha o'ynadi. Rahmatallil alamin bo'lgan zot kutib turibdilar. Ancha vaqt o'tganidan keyin bolalar bilan o'ynayotganida birovni qo'li Anas roziyallohu anhu yelkasiga tushdi. Yosh bola. Qarasa Rasululloh.
Rasululloh kulib qarab turdilar. Ey Anas, men aytgan joyga bordingmi? Hozir borib kelaman deb ketdi. Ana birodarlar axloq. Ana kimni o'rganishimiz kerak biz? Biz o'zimiz to'lib turibmiz-da, asablarimiz tarang, nervinlimiz, zahar to'lib turibdi. Fursat bo'lganda nima qilamiz atrofimizga? Sochib olamiz zaharimizni. Bu esa Muhammad sallallohu alayhi vasallamning axloqi edi. Shuning uchun atrofimizni qaraylik birodarlar. Aka-ukalar bilan qanaqa muomaladamiz? Oila a'zolar bilan, qo'shnilar bilan bizda ham mana shu muloyimlik, avf bormi? Hozir qana bo'lyapti? Dag'alligingizni, axloqingizni, chataligini, fe'lingizni, torligini ko'rib turib, "Esenga kim o'rgatdi buni? Kim domlang obarchi meni domlangga?" deydigan holat bo'lib qolyapti ba'zi bir holatlarda. Dinni da'vo qilib turgan holatimizda mana shu din bo'ladimi? Agar siz dindorman desangiz, ibodatda bo'lsangiz, besh mahal namoz o'qiyotgan bo'lsangiz u odamlar sizni ko'rib turib havas qilib, qaniydi meni ham farzandim shunaqa bo'lsa, demayaptimi? Demak, birodar, sizni dindorligingiz nuqsonli. Qoida, qaysi musulmon birodaringning axloqi seni axloqingdan balandroq, go'zalroq bo'lsa, demak, uning iymoni ham seni iymoningdan balandroq ekan. Birodarlar, shioriy ibodatlarimiz, taomuliy ibodatlarimiz. Islomning shiori bo'lgan ibodatlar bor, muomala ibodatlari bor. Agar muomala ibodatlarimizda najotga yetmasak, shioriy ibodatlarimiz bizga foyda qilmay qolishi mumkin. Navos ibn Sammon radhiyallohu anhudan u kishi aytadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan yaxshilik haqida so'radim. Rasululloh dedilar: "Albirru husnul xuluq." Yaxshilik bu go'zal xulq. "Val ismu ma haka fi sadrika." Gunoh esa, yomonlik esa ko'ngling xotirjam bo'lmagan va odamlar uni ko'rishib qolishini xohlamagan narsa. Masalan, bir odam sutiga suq aralashtirib sotmoqchi bo'lsa, odamlarni oldida ko'rsatib turib aralashtiradimi? Yo'q, hech kim yo'q joyda qiladi. Chunki bu qilayotgan ishini odamlar ko'rib qolsa, uni yomon qiladi. Siz bir fe'lingiz borki, yolg'iz bo'lganda qilasiz, odamlar ko'rishini xohlamaysiz. Demak, shu yomonlik, shuni tashlavering. Musulmon odam ikki xil bo'lmaydi, birodarlar. Uni qalbi zohiri kabi bo'ladi. Ichi ham, tashi ham bir xil bo'ladi. Tilidagi qalbida bo'ladi, qalbidagi tilida bo'ladi. Bu narsaga faqatgina muvahhid odam ega bo'ladi. Allohni yakkada bilgan, tavhidni mahkam ushlagan odamgina shunday bo'la oladi. Vallohi billahi tallohi deb turib yolg'on gapirmaydi. Demak, yaxshilik bu go'zal xulq, yomonlik gunoh nima ekan? Qalbing xotirjam bo'lmagan va odamlar ko'rib qolishini xohlamagan narsang. Mana shu miqyos, mana shu birodarlar o'lchov bo'ladi. Abu Dardo roziyallohu anhudan payg'ambarimiz aytadilar: "Ma shay'un athqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyamati min husnil xuluq." Qiyomat kunida mu'minning tarozisida go'zal xulqdan ko'ra og'irroq amal bo'lmaydi. Albatta, Alloh taolo fohish, bazi bo'lgan insonni yomon ko'radi. Bazi tili yomon, axloqsiz, fohish fahsh so'zlarni so'zlaydigan. Qoida: agar inson istiqomati zo'r bo'lsa, go'zal axloqni ushlashda zo'r bo'lsa, Alloh uni yaxshi ko'rayotganligini his qiladi. Agar bir kishini istiqomati zo'r bo'lsa, axloqi go'zal bo'lsa, Alloh uni yaxshi ko'rayotganligini his qiladi, Alloh ochib qo'yadi qalbini. So'kinmaydi, g'ibat qilmaydi, xub deb kechirib qo'yadi. Endi bu hisni agar topayotgan bo'lsangiz, bu hisni birodarlar dunyoni boyligi bilan o'lchab bo'lmaydi. Alloh taologa qadrli ekanligingizni his qilishingiz. Fa innaka bi ayunina deyapti Alloh taolo, ey Muhammad alayhisalom, shak shubhasiz siz bizni ko'z o'ngimizdasiz. Ya'ni men o'zim himoya qilib turibman sizni, deydi. Shahardagi eng martabali inson bilan aloqang yaxshi bo'lsa, katta mansabdagi odam bilan, xohlagan vaqtingda eshigini bir tepib kirib, xohlagan masalani hal qilib chiqib keta olasan. Chunki yaqinda senga, seni yaxshi ko'radi-da, muomalang zo'r. Endi unaqa mansabdor odam bilan juda yaqinligini bilibsa,
odamlar senden haybatlanadi. U palonchi oshnasi deydi. Endi birodar, mana shunday zo'r muomiling Robbil alamin bilan bo'lsa-chi? Robbil alamin seni yaxshi ko'rsa-chi? Yaxshi ko'rgani his qilsang-chi? Bilasanmi odamlar senda qanday haybatlanadi? Bayatu Rizvonda payg'ambarning sahobalaridan, Muhammad alayhisalomning sahobalaridan rozi bo'lganligini aytdi. Havas qilmaymizmi? Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad alayhisalom, dar haqiqat Alloh mu'minlardan ular daraxt ostida sizga bay'at qilayotgan vaqtlarida rozi bo'ldi. Bas u zot ularning dillaridagi sadoqat va vafoni bilib, ularga sakinat, orom tushirdi va ularni yaqin g'alaba va o'zlarigina oladigan ko'pdan-ko'p o'ljalar bilan mukofotladi. Alloh qudrat va hikmat sohibi bo'lgan zotdir." Alloh ularning qalbiga sakinat tushirdi. Ulardan rozi bo'lgandan keyin. Agar seni istiqoming zo'r bo'lsa, axloqing zo'r bo'lsa, Alloh sendan rozi bo'lsa, qalbingga sakinat tushadi, birodar. O'ylamagin, bir chamadon dollar qilsam, 10 ta zavod qilsam, qalbim xotirjam bo'ladi deb. Yo'q. Mana shu sen aytayotgan dunyo matohini sen aytgandan ko'proq qilib qo'yganlarda qalbida bu sakinat bo'lmaydi. Chunki bu sakinat Alloh qalbiga joylagan odamlarda bo'ladi. Pul bilan bo'lmaydi. Shu birodar, sahobalardan Alloh rozi bo'ptimi? Alloh rozi bo'ladigan eshik bizga ham ochiq. Hozir ham ochiq o'sha eshik. U qaysi eshik? U eshikning nomi go'zal axloq. Aptekaga bir qari kampir kirdida, qandaydir 5 so'm 10 so'm pul yetmay qoldi. Nima edi hozir 5 so'm pul nima endi? Yo'q, borib olib kelasiz dedi. Kassaga urib qo'ydim dedi. Qani bu savdogardagi, bu aptekachidagi rahim shafqat? Qani xulq? 5 so'mi? Avf qo'ysa bo'lmaydimi? Shuning uchun birodarlar, inson yuksalgani sari, iymoni quvvatlashgan sari, istiqomati kuchaygan sari qalbida rahim shafqat ko'payib boradi, muloyimlik, kechirimlilik ziyodalashadi. Albatta bu go'zal xulqdan. Biz yuzlab masala eshityapmiz. Balki minglab. Ehtimol yuzlab kitoblar o'qigandirmiz. Ehtimol yodlab ham tashagandirmiz. Ehtimol o'sha kitobda o'qigan narsamizni kallamizga joylab ham olgandirmiz. Ehtimol bahs qilib hujjat dalil kadi yengib qo'yarlarmiz birovni. Lekin shuni o'zi bilan Alloh meni yaxshi ko'rdi deb o'ylasak, biz tushib o'rani xom sanabmiz. Ha, ilmli bo'lishi yaxshi birodarlar. Olim odamni hurmat qilamiz. Ammo mana shu olimni kitobda yodlab qo'ygan odamni xulqi go'zal bo'lmasa, bu ilmi unga ham foyda qilmay qoladi. Endi bir odam 100 ta masala eshitmagandir. 100 ta kitob o'qimagandir. Ko'p narsani bilmas, lekin axloqi go'zalmi? Mana shu odam balat bo'laveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'raldi. Su'ila Rasululloh sollallohu alayhi vasallam an aktari ma yudkhilun nasal janna. Insonlarni jannatga ko'proq qaysi amal olib kiradi? Rasululloh aytdilar: Taqvalloh, Allohdan qo'rqish va husnul xuluq va go'zal xulq. Qarang, Ja'far ibn Abi Talib din nima deb Ja'far Najjoshi so'raganida aqidani gapirib turib, axloqni gapirgan orqasidan. Rasulullohdan so'ralyapti. Jannatga ko'proq nima bilan kiradi desa, taqvo va go'zal xulq deyaptilar. Yana so'raldi: "Va su'ilan aktari mayduhilin nasan nar." Odamlarni jahannamga ko'proq olib kirib ketadigan amal haqida so'raldi. Qaysi amal ko'proq olib kirib ketadi? Rasululloh aytdilar: "Al-famu val-farju." Og'iz va farj. Kishi qilgan gunohlarni eng ko'pi tili bilan bo'ladi. Tili bilan qilayotgan gunohi jahannamga olib kirib ketadi va mana shu farji zino dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Innal mu'mina dillar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizdan keltirilgan hadisda la yudriku bi husni xuluqihi darajata soimil qoim. Rasululloh dedilar, albatta mu'min banda o'zining go'zal axloqi bilan ro'zadorlik va qoimlik darajasiga yetadi. Bir odam nafl ro'zani ko'p tutadi, lekin axloqi yomon. Yana bitta odam bor, nafl ro'za tutmaydi, axloqi go'zal. Qaysinisi balat? Bir odam kechalar nafl namoz o'qiydi, ammo axloqi yomon. Ikkinchi odam uxlaydi, har kun uxlaydi, lekin axloqi go'zal. Qaysinisi balat?
Özü ham nafil okup, ham nafil tutup güzel ahlaklı buluşuna davet kılamız. Lekin farklı bulvalıydı bir yerde. Köp nafil amallarda kıyandan köre ahlakızı güzel kıyandan yakışı buladı. An Cabirin radıyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme kala inne min ahabbikum ileyye ve akrabukum minni meclisen yevmel kıyameti ahasinikum ahlakan. Albatta sizlerinin aralarınızda menga sevimliroq bo'lganinglar va qiyomat kunida menga yaqin bo'ladiganinglar axloqi go'zalinglar. Axloqi go'zal bo'lsa Rasulullohga mahbub bo'ladi va qiyomat kunida nima bo'ladi? Rasulullohga yaqin bo'ladi. Davomini o'qiymiz. Va inna abghadakum ilayya va abadukum minni majlisan yawmal qiyama. Endi menga eng mabug'uz bo'lganinglar, menga yoqmaydiganinglar va qiyomatda mendan uzoq bo'ladiganlaringlar. الثثارون والمتشدقون والمتفيهقون الثثارون والمتشدقون والمتفيهقون kimler ular? الثثارون köp yapıradiganlar. Köp yapırgan adam peygamberimizge mabuz. Köp yapıradigan adam peygamberimizden kıyamatta uzağa boladı. İkincisi المتشدقون tellerini burab sözleyediganlar. Tillerini burab sözleyediganlar. Vel mutafayhikun sözünü güzelliği ve fasahatı bilen adamlarga kibir kıladiganlar. Özünü katta aladiganlar. Buradalar, eğer eşitken bilgenimizge amal kımasek, bu eşitken bilgelerimiz bizge fayda kımaya kaladı, aksin içe zarar kıladı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler, men amile bima alime اورثه الله علم ما لم يعلم kim bilgan narsasiga amal qilsa Alloh bu bandani bilmagan narsalarning ilmini ta'limini berib qo'yadi. Din nima ya Rasululloh deb so'radilar. Husnul xuluq deb javob berdi Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Qiyomat kunida Rasulullohga yaqin bo'lishni xohlasak, u zotni yaxshi ko'rgan ummatlardan bo'lishni xohlasak birodarlar, axloqimiz go'zal bo'lishligi kerak. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musofir yurt yurgan akamiz otajon, onajon hamda ayol uchun alhamdulillah deb nomlangan bir xil qutilarda eng go'zal ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni buyurtma berdi. Musofir farzandingizdan otajon hamda onajon deb nomlangan ushbu qutimizda asosiysi arabcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, tasbih, mushkambar hamda zamzam suvlari, pastki qismlarda yumshoqqini bo'lgan joy namozlari mavjud. Xohlovchilar uchun onajonisi uchun ro'mol hamda do'ppilarni qo'shib beriladi. Asosiysi ushbu islomiy mahsulotlarimizni rangi hamda shaklini sizning didingizga moslab tayyorlab beramiz. Shu va shunga o'xshash islomiy hadiyalar kerak bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz.